Mana bizni 528 talik inkubatorimiz tayyor bo'ldi. Bu haqda bugun hozir to'liqroq bir ma'lumot beramiz. Mana bu yerdan yoqiladi, to'kka sayilib turibdi mana. Sal yig'ishtirilgan holatda. Mana yondi. Mana bu gradusi 24 ko'tarilib haroratda 37-8 ga qo'yilgan. 37-8 ga chiqib to'xtaydi. Mana bu namli 46-60 ga qo'yilgan. Mana 60 da chiqib to'xtaydi. Mana bu kunini sanaydi. Bugun birinchi kun deb. Mana bu yerda mana tovuq, o'rdak, g'ozlarning rasmlari chiqib turib ko'rinib turgan bo'lsa sizlarga ham buni xohlagan parandaga qo'yib olib, qo'ysangiz o'zi avtomatik o'zi boshqarib turaveradi. Bunlar avtomatik kontroller yaxshidan qo'yilgan, 2018 yangi modeli. Mana bunaqa bo'ladi. Mana mashinadan qo'yilgan, kuchligida. Katta inkubatorlarni ham bemalol mashinadan qo'yapmiz, boshqaraveradi. 5 talikka, 250 talik, 350 taliklarga shulardan qo'yishni boshladik. 3 ta xazina inkubatoridan olinglar, ishonchli. 1 yilga garantiya beryapmiz. Mana nomerlarimiz, manzil, YouTube kanal, Telegram kanallarimiz shu yerda. Korpuslar sendviç panelidan o'rtasida bo'kagi bor. 220 voltga ishlaydi. 12 voltga pramo ishlamaydi, lekin UPS bilan ishlaydi. 1 kilovatlik 500 wattlik ham yetadi, lekin 1 kilovatlik UPS olsangiz 200-250 ming atrofida UPS ni beradi, narxini shunaqa arzonroq. Mana ichki ko'rinishi, tuxum kelayotganlari, mana tovuq tuxum kelayotgan desam, o'rdak tuxum kelayotgan desam, shunisini almashtirib qo'yib, xohlagan parranda tuxumlaringizni ochirsangiz bo'laveradi. Mana biz komplektida bir komplekt bitta parrandani tuxum kelayotganlarini beramiz. 6 etaj bo'ladi. 6 dona mana tuxum kelayotgan, 6 dona yashiq ham beramiz. Yashiqni 19 kun bo'lganda tuxumlarni bunga solib, o'rnini almashtirib qo'yasiz. Yashiqqa solib, bunga yashiqni bu yoqqa qo'yasiz. Ochaveradi. O'zilar ochishni boshlaganda keyin pavorotni, mana bu pavorotniki mana shuni o'chirib qo'yasiz, umuman aylanib ketib qolmaydi. Suv idishlarida mana aylanyapti namlikni oshirish uchun. Ichida paployisi bor. Suvni tashqaridan quyib, постоянно suv kirib turadigan qilib qo'ysa ham bo'ladi. Eshik yopilishlari ham yaxshi, rezinkalari ham mana qalindan qo'yilgan. Mana hozir bityapti, korpuslari mana shu holatda bo'ladi. Mana bu yerda po'chagi bor qalin. Keyin ustidan tunuka qoplangan, ichidan ham tunuka qoplangan. Bu yerda mana 15 ming talik inkubatorlar tayyor bo'lyapti. Mana teleshkalari ham bityapti. Juda zo'r zavodskiy holatda, ko'rinishda zo'r, mustahkam. Bular bitta kraska qilib netib, mana bularning ichiga joylanadi. Mana 250 taliklar teskari qo'yib qo'yibdi, terilyapti ekan. Mana 528 talik. Mana sizga hozir 15 ming talikning ichi ko'rinishi hali bitgan. Bu teleshka ham to'liq provaga olib kirilgan. Ventilyatorlar orqaga qo'yilyapti. Tagiga qo'yiladigan nimalari ham bor, tunukalari, korpuslari. Bu yerga ikkita deraza qo'yiladi, menga bitta uzun deraza qo'yiladi, menga bitta deraza qo'yiladi, ichki ko'rinib turish uchun. Inkubatorga o'xshaydi keyin. Korpus qalin mana. Polni aylanasiga hamma yo'g'i yig'ishtirilib, terilaveradigan holatda chekalarda qalin rekalar ham bor, quruq o'zi emas. Oldingi variantlardan sal arzonroq beradigan inkubatorlarimiz mana 265 talik, 528 talik, mana 265 talik, 350 talik ekan. Nimasida farqi bor? Buni faqat termoregulyatorida farqi bor xolos. Hozir yangi chiqayotgan ko'rdinglar, kattadan qo'yilyapti. Undan sal 100 ming, 150 ming arzon beraveramiz. Mana 3000 talik inkubatorlarimiz tayyor. Kimga kerak bo'lsa bor. 1000 talik inkubatorlarimiz ham bor. Kimga qanaqa inkubator kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Har xilidan bor. 88 taliklarimiz ham bor. Mana bu yerda 15 ming talikni mana bitgan holati, mana miyasi bunaqa bo'ladi. Bularki ham shunaqa bo'ladi. Mana bu yerda 88 taliklar terilgan, ko'p turibdi. Kelaverasizlar. 88 talik
shu guruh nimamizda profilimga kiring. 88 talik kecha kuni ochib chiqdi jo'jasi. 95% jo'ja ochib chiqdi. 2 dona ochmadi xolos. U ham bo'lsa balki eski tuxumdir, boshqadir, shuning uchun ochmagandir balki. Mana 265 talikka ham shundan qo'yganmiz. Like bosish unutmanglar. Like bosib, podpiska bosib qo'yinglar. Kimga shunaqangi videolar ko'rib turibman desanglar, podpiska bo'lib qo'yinglar. Kela olasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati, Jalolquduq tumanida. 1 yillik garantiya beryapmiz. Liboy joyga dastavka qilib yuboramiz. Narxi alohida bo'ladi. Sog' bo'linglar. Ko'rishguncha.